Assalomu alaykum, Chimyon o'z kanalining obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringa kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga seshanba, 2-avgust, 22-yil, Farg'ona viloyati Vodil shaharchasi, Guliston qishlog'idamiz. Qirg'iziston, qo'shni Qirg'iziston Respublikasiga yaqin joydamiz birodarlar. Sotiladigan 160 bosh qo'chqarimiz bor ekan, Bishkek sparod, Bishkekdan kelgan Gisar Sparo'da aka. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizning o'ng tomonida turgan qizil podpisasiyani bossangiz, biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda, muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. 160 boshda ichida birodarlar 30 kilodan 50 kilogadir bo'lgan vazndagi qo'zi qo'chqarlar bor. Mana u dumbadan tulab katta bo'layotganlari ham bor, mana kattalar. Ko'rdinglarmi? Kattalari ham bor. Kelib, akamiz bilan telefon raqamlarini 3ta telefon raqamni yozib qo'yamiz. 3ta yozamiz, ha? Ha, 3ta telefon raqamni yozib qo'yamiz. Bitta emas, bittasida gaplashib, kelib qo'chqarlarni tanlab, savdolashib, kelishib olib ketaverasizlar. Hozir 160 bosh sekin oralatib ko'rsatib beraman. Qani mana eng kichkinasi, mana shunaqa kichkinalari ham bor ekan. O, kattalari ham bor ekan ichkarida. Kattalarini ko'rsatam, o, boshiga chiqib ketgan. Dastavga kelishiladi aka. Akamiz dastavga kelishiladi. Birinchi qo'l Qirg'izistondan o'tgan, yana qaytarib aytayapman. Qo'chqarlarni 50 kiloligi ham bor ekan, mana kattalari bor mana. U ichkarida kattalari bor. Har xil 160 degan qarang. 160 bor. Yevichlari joyida. Hammasi bitta qura aka. Hammasi bir qura. Yevichlari emlamalar ham bo'ladimi? Bu yoqdan baqa o'tayotganda emlamalari ham bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Ikorlar qilinadi, ha? Mana mana shu kattalar, o, kattalarni ko'rsataylik. Mana mana bu o'xshagan kattalari bor ekan. Kichkina, mana ular ekanda, kichkinasi, mana. 20 foizlik kichkina, 80 foizlik katta. 20 foizlik kichkina. 80 foizlik katta. Mana o dumbali sarig'ni qarang. O sarig'ni qarang. Mana qarang. Mana qarang. Mana. Dumbasini qarang. Yaxshi qo'chqarlar ko'p ekan. O dumbalardan tulayotganlari bor. Sekin ko'rsataman hozir. Nima deysiz? Qo'chqorlarimiz semiz, eti bor. Ha, eti baland, semiz, ha? Bilinib turibdi. Hop, mana qarang, vodiy bo'lib nechtagadir dastaka qilib beraveramiz aka, bir 10ta, 20ta olganga dastaka 5 pulanda qilib beramizmi? Nechtadan gaplashiladi, kelishiladi. Misol u nimagachi? Voqa tomongachi. Buni ham kelishamiz, gaplashib. Ular ham kelishiladi. Xullas, telefonda, videoda indamas ekansizda, telefonda kelishilaverar ekanda aka. Telefon qilsa, qiziqqan realni xaridorlar bo'lsa, telefonda kelishilaverar ekan. Endi bir gapda aka. Misol musofirlar borda ichimizda. Musofirdagilar ham qiziqqanlar ko'p bo'ladi buni qo'chqar qo'zilarga. Endi hali olib qo'yib boqib turgisi keladi. To'svaring aka oldini. Baqa to'svaring. O'shalar telefon qilsa, ha, Telegram, WhatsApplar bor. O'sha orqali ham bir sotsa, kelishsa bo'laveradimi? Bo'laveradi, bo'laveradi. Chet internetdan bo'laveradi. Agar nima deydi, agar bir 5 ta 10 tani ajratib, WhatsApp orqali ajratib bersangiz yoki kattasidan yoki kichkinasidan kelishganingizdan keyin, endi musofirku ular. Odam jo'natolmaydi balki. To'g'ri. Ha? Odam jo'natolmaydi-da, aka olib borib bering desa, bir laboga yuklab bir 10 tani, ha? Ha, qilib beramiz. 10 tami, 8 tami, 5 tami. Ha? Qilib beramiz. To'g'risini aytsam, bu akalardan olib boshqalar ham
Osha Vodildan, Vodil bozoridan Avval bozorga olib kelishadi. Bulardan olishib, mana shu atrofga tarqashadi, tarqatib sotadiganlarni ko'rganman. Mumkin ham bozorda bir 20 ta qo'zilarni shu Qirg'izistondan o'tganlardan olib foydalanishyapti-da. Bu haliga nima bas? Nima deydi hali? Bozorda o'tkazish gap bas, ko'zim bilan ko'rganim aytayapman-da. Avval bozordami shunday olishdi qo'zilarni. Mana shu o'zimizdan olganlar ham o'zimizni nima qo'yib turish akalarimiz olishdi. Bulardan olib foydalanishyapti. Qandin ursin. Hammaga sotganga ham olganga ham baraka bersin. Hamma bolam chaqam deb tirichilikda tirichilikda yuribmiz-da hammamiz. Demoqchi bo'lganim mana bu akalarimizga azaldan aytardim, mana shu nima bo'lsa, mana shu musofirdagilar ham foydalanib qolsin. Qo'z olib tushsalaring aytinglar dedim. Qo'z olib tushibdi mana. Nasib rizq ekan. Bugun kelib syomka qilishga erishib turibmiz. Mana qo'chqarni tushalasizmi? Mana qo'chqarni qarang. Sigira xedinda mana. Mana ko'rdingmi? Dumbadan tulab o'zi. Bo'yinlari ham tulayapti-ku. Nima deydi? Ona ona ketyapti. Mana. O qarang. Bo'yinlari ham tulayapti-ku. Ko'rsatib bo'lmayapti. Qo'chqarlar qo'rada basligiga ozgina yaqa-baqa yurishib yuboryapti. Endi shved parodan avvoslar bor-ku aka. Ko'chatlardan ham zakaz ko'p. Shved parodan ko'chat navoslardan ham bo'lib qolsa aytsalaring. Qaymak nima deyapti? Qiyomiddin aka. Qiyomiddin aka, aka Qirg'izistonlik bo'ladingiz. Ana shu ko'chat navoslardan bo'lsa aytsalaring, xudo xolasa ularni ham xaridorlarni top tashlaymiz. Mana qo'chqarlar qarang. Telefon raqamlarini aytsalaring bitta-bitta aka. WhatsApp bordim. Bitta narxini aytsa. Ha aka, assalomu alaykum. Navoslardan bormi yo'qmi? Bor navoslardan. Nechta bor? Assalomu alaykum. Charchamang. 20 ta, 19 ta navos. Qatta? Uyda. Hozir uyda yaqinmi? 99. Uzoqmi? 99 dek. 232. 99 kodi bilan 232 95 04. WhatsApp bor. Yana bitta ayting. 90lik 585 85 Ha. 85 16. 95 deb 3-chi. 3-chi nomer. Sizningizda hozir Telegram bormi hozir aytganingizda? Yo WhatsAppmi? Bunda bor WhatsApp. WhatsApp Telegram birinchi aytgan nomeringizda bor. Xo'p, sizningizda hozirgi kunda yo'q-a, oddiy prosta telefon ekan. Xo'p. Ayting. 95lik 3-chi nomerimiz. 95lik 809 809 11 11 86 11 86. Bunda WhatsApp Telegram yo'qmi bunda ham? Yo'q. Birinchisida? Ha, birinchisida WhatsApp Telegram bor. Hozir oxirga yetgansiz, Qirg'iziston nomerimi? O'zbekiston nomer. Men telefon qilsa Qirg'iziston nomerni beraverasiz. Beraveramiz, beraveramiz. WhatsAppi borida, ha? Beraveramiz. Bo'laveradi. Ha, quyug'i suyug'i bitta sredni bitta narx aytamiz aka. Ha? 16. Ha? 16 dedi akamiz, ha? Ha, 16. 1 600 000 dan kami bor. Kelishgan xonasi bor. Quyug'i suyug'i. Endi mumkin favqulodda 160 dan olayotgan odam bo'lsa, arzon qilib berishsa kerak. Ulgur jo'lnayotgan bo'lsa, ha? Bo'laveradi. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar. Telefon qilib kelishasizlar. Boya gapim. Qo'chqarlar yebichi yaxshi. Akamiz birinchi qo'y. Hammasi Qirg'iziston Bishkekdan kelgan. Ha? Ha, albatta. Butun O'zbekistonga o'zimiz dastavo qilib beramiz. Navozlarni, qo'ylarni, qo'zilarni, qo'chqorlarni hammasini. Navozlarni dastavo qilib nima qilib beraverasizlar? Xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab. Xudo xolasa. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz.